چادری آسان نیست. برقه کیش آسان است. چادری اصلا نفس نه نفس آلا لسز، نه گپ رسز. خوشق کویلشنه که خویه بیریم. بو ایکی قز اوز حیاتن خف آسلگه قوی مخته. برقه ایچیدن طالبلرگه قرشی کرش مخته. قراللر اوز آوازلره. بس خوش قیتمز، اما بنیم چون جانمز نالش لره ممکن. فرو میریزد این کاخه ستم ها. Ular ilk qo'shiqlarini 2021-yil toliblar qudratga qaytganlaridan so'ng chiqarishdi. Bizning kurashimiz shundoq toliblar bayrog'i ostida ularga qarshi boshlandi. Toliblar qaytganidan keyin bir hafta o'tib biz dardu alamlarimizni foyda etadigan she'r qidirishga tushdik. Opa singillar hozirga qadar 7 ta qo'shiq aytishdi va doim biror kim ularni tanib qolmasin deb harakat qilishdi. Bu opa singillarning matbuot bilan ilk bor suhbatlashishi. Burqa 25 yil avval Taliban ayollarga qarata otgan bir tosh kabidir. Qudratga qaytishar ekan yana shunday qilishdi. Biz Taliban o'rnatgan cheklovlarga qarshi burqa bilan o'zimizga otilgan tosh bilan kurashishga qaror qildik. Va muqobil xodisha bo madaniyatki bo mavaz kardan istod chevim. Toliblar ayollarning haqlarini keskin chekladi. Ularning ilm olish va ishlash huquqidan mahrum qildi. Mamlakat bo'ylab ayollar bunga qarshi norozilik bildirishdi, ammo ularning norozilik chiqishlari keskin bostirildi. Opa singillarning qo'shiqlari ommalashib ketar ekan, ularga nisbatan xavf ham ortdi. Shu bois opa singillar tez orada qaytish umidi bilan mamlakatni tark etishga qaror qilishdi. Biz ijtimoiy tarmoqlarda ularning tahdidlarini ko'rdik. Izohlarda ular sizlarni topsak tillaringizni sug'urib olamiz deb yozishdi. Birlashgan Millatlar Tashkilotiga ko'ra, toliblar hozirgi siyosatlarini davom ettirishsa, ular ayollarga qarshi kamsitish amallarida mas'ul deb topilishlari mumkin. Opa singillar esa qo'shiq kuylashda davom etishmoqchi. Shu yo'l bilan Afg'onistondagi ayollarning ozodlik uchun kurashlarini dastaklashmoqchi. Bizning ovozimizni o'chira olmaydilar. Charchamadik. Biz davom etamiz. Bu kurashning boshlanishi xolos.